gohida bir bandani oldida hamma eshiklar bekilib qoladi tijorat eshigi ham hunar eshigi ham hamma eshik qulf bosh qotib qoladi qayoqqa qo'lini cho'zmasin qo'li yetmaydi qayoqqa boshini urmasin eshig ochilmaydi shunda nima qilish kerak haromga qo'l urish kerakmi ana palonchi deydi mana narsani savdosiga kirishuvdi zo'r bo'lib ketdi deydi nima qilish kerak shunda shunda inson ekin o'zi kallasidan kelib chiqib turib agar dinidan bexabar bo'lsa o'zichasi yechim istab ko'radi keyin munani ham qilib ko'raychi bo'lmadi bo'lmadi keyin mun qilib ko'raychi bu ham bo'lmadi aniq turuvdi yo'l nima qilish kerak shunda odam bolasi onasini qornida bir yuz yigirma bir kunga to'lgan kuni farishta kelib to'rtta narsasini yozib qo'yardi peshonasiga rizqini ajalini amalini baxtli baxtsiz bo'lish mana ikkita narsa rizq bilan ajal bunga insonni hech qanaqa aloqasi yo'q bu ko'paymaydi ham ozaymaydi ham faqat barokotli bo'ladi yoki bebaraka bo'ladi millionta odam sizni haqqingizga ming yilda yashagin deb duo qildi ming yil yashaysizmi yashamaysiz yashamaysizbismillahi rohmanir rohiym alhamdulillahi robbil alamin والصلاة والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا فانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أخسنا. ammabd assalomu alaykum va rahmatullohi ta va barakatuh bismillahi rohmanir rohiym olloh subhanava taoloning asmoli husno go'zal ismlaridan arrozzaq rizqlarni ulashuvchi ismiga kelgan edik odam bolasi borki birodarlar tirikchiligi bor rizqini g'amini qiladi mana shu rizqini topib yeyishlikda insonlar o'zlaricha turli bir hiylalarni turli bir sxemalarni turli bir, bir yo'llarni izlaydi rizq o'zi nima u rizqni beradigan razzoq qanday zot nima qilsak mana shu rizqimiz keng bo'ladi barakotli bo'ladi mo'l bo'ladi nima qilsak buni aksi bo'ladi hozirgi odamlarni deyarli hammasini birinchi g'ami tashvishi rizq topishlik bo'lib qolgan desak adashgan bo'lmaymiz lekin rizq nima edi odam bolasi onasini qornida bir yuz yigirma bir kunga to'lgan kuni farishta kelib to'rtta narsasini yozib qo'yardi peshonasiga rizqini ajalini amalini baxtli baxtsiz mana ikkita narsa rizq bilan ajal bunga insonni hech qanaqa aloqasi yo'q bu ko'paymaydi ham ozaymaydi ham faqat barakotli bo'ladi yoki bebaraka bo'ladi millionta odam sizni haqqingizga min ming yilda yashagin deb duo qildi ming yil yashaysizmi yashamaysiz yashamaysiz ikki ming yil yasha deb turib yer ahli duo qildi yashamaysiz chunki sizga yozib qo'yilgan yetmish yil sakson yil bor o'tmaydi faqat bu duolar shu rizqimizga barokat olib keladi yoki barokotni yo'q qiladi ayrim qilgan ishlarimiz kaling mana nima ish qilsak rizqimizga baraka kiradi razzoh subhanahu va taolo bilan qanaqa muomala qilsak biz xohlagandek rizq bo'ladi bizda mana shu oyatni tafsirini diqqat bilan shoshmasdan o'rganib chiqishimiz kerak masalan nima deymiz mana rom yasashlikni texnologiyasi bor bunday bunday qilsak bunday aniqda qirq besh gradus kelsang lekin to'g'ri to'qson bo'ladi ikkiani olib kelib qo'ysak aniq aniq shablon formulasi bor shu shablon formulani bir ustadan ko'rib o'rgangan shagird darrov usta bo'ladi agar shu qoidalardan shu instrumentlarni ishlatishdan mana shu materialni tabiatidan bexabar odam qoqilaveradi so'qilaveradi ehtimol umrini oxirigacha topadi u formulani yo topmaydi hozirgi kunda odamlarni rizq topishlikda qilayotgan harakatlarini ham shunga o'xshatsa bo'ladi birodarlar dinimizda hamma narsa aniq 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 chizib qo'yilgan xuddi karrani singari aniq ham yo'q rizq topishlik masalasi ham shuni ichida kelinglar dinimizda nima deyilgan razzoh subhanva taolo beradimi bizni rizqimizni modoniki shunday ekan kelinglar qanday muomala qilish kerakligini o'rganib olaylik olloh taolo aytadi kim ollohdan qo'rqsa u zot uning uchun barcha g'am kulfatlardan chiqar yo'lni paydo qilur va uni o'zi o'ylamagan tomondan rizqlantirur demak bugungi mavzuyimiz nima ekan razzoq subhanahu va taolo bugungi mavzuyimiz birodarlar rizq mavzusi ekan gohida bir bandani oldida hamma eshiklar berkilib qoladi tijorat eshigi ham hunar eshigi ham hamma eshik qulf bosh qotib qoladi qayoqqa qo'lini cho'zmasin qo'li yetmaydi qayoqqa boshini urmasin eshik ochilmaydi shunda nima qilish kerak haromga qo'l urish kerakmi ana palonchi deydi man narsani savdosiga kirishuvdi zo'r bo'lib ketdi deydi nima qilish kerak shunda shunda inson lekin o'zi kallasidan kelib chiqib turib agar dinidan bexabar bo'lsa o'zichasi yechim ishtab ko'radi keyin Ke, manani ham qilib ko'raychi bo'lmadi bo'madi key mana uni qilib ko'raychi bu ham bo'lmadi aniq turuvdi yo'l nima qilish kerak shunda mana shunday holatda Allohdan taqvo qilish kerak birodarlar Allohning manhajini mahkam tutishlik kerak shundan keyin eshiklarni ochilishini kutib turing chunki robbimiz aytyapti kim Allohdan taqvo qilsa har qanday mushkuladan chiqib ketadigan yo'lni ko'rsatadi va kutmagan joydan nimasini beradi rizqini demak nima qilish kerak ekan taqvo qilish kerak ekan Alloh taoloni bu mu'min bandalarga bergan va'dasini amalga oshmay qolishidan ko'ra dunyoni ostin ustun bo'lib ketishi osonroq qaytaraman alloh taoloni mo'min bandalarga bergan va'dasini ro'yobga chiqmay qolishidan ko'ra bu osmon yerni ostin ustun bo'lib ketishi yengilroq chunki kimni va'dasi bu albatta sen hech qachon va'dangga nima qilmaysan xilof qilmaysan demak bu oyat birinchi navbatda birodarlar yoshlarga qaratilgan yani. bo'ydoqlar maktabni bitirdingiz, bir o'qishni bitirdingiz o'shanaqa etap bo'ladi kim shu etapda bo'lsa eshitib tursin ishingiz yurishmaydi Shijoatingiz bor g'ayratingiz bor pul topishim kerak ota onamni bolacha ham boqishim kerak degan yani g'amingiz bor zo'r o'g'il bolasiz u yoqqa qorasiz bo'lmaydi buyoqqa qorasiz bo'lmaydi hunar qilib ko'rasiz boshqa qilib ko'rasiz bo'lmaydi akalar shu etapdan o'tish kerak shu yerda o'tirgan yosh katta ishini yo'lga qo'ygan hayoti yo'lga tushib qolgan odamlarni qarasangiz shular ham shu şu etapdan o'tgan u kam u tug'ilib looan katta pulni ustida yashaganlar asosan odamlar shu yo'ldan bosib o'tadi to'g'ri aytyapmanku kattalar o'shaaqa etap bo'ladida hammada yosh yigit juft kerak uylanishlik kerak uy kerak ish kerak hamma eshiklar yopilib ketdi ochilmagandek bo'ladi shunda nima qilish kerak shunda birodar tushkunlikka tushma ollohdan taqvo qil sababini qil Allohdan farajni yengillik kelishini kut sabr qil aniq ishon robbingni va'dasi haq shoshilma shoshilma o'sha hayotda o'rnini topib ham yo'g'ini dunyo sohasida yo'lga qo'yib olgan akalarni qarasangiz bir paytlar shular ham qiylangan bir paytlar ham shu sharoit og'ir bo'lgan deb eshitib tursangiz tarixini aytib bersa hammasida bor shu o'tapdi endi o'sha narsalar ketib Alloh taolo hamma yog'ini zo'r qilib qo'ygandan keyin esdan chiqarib qo'yganshatada agar o'sha qiynalgan kunlaringizda birodarlar esdan chiqarmasanglar har uylarga kirganingizda yuragingizda tag tagidan alhamdulillah degan narsa kelishi kerak chunki yo'q edida bulora hech bu kimni vadasi birodarlar hamma qudrat hamma xohish hamma iroda o'zini qo'lida bo'lgan zot Alloh subhanahu va taolo va'dasi ha ehtimol sharoit og'irdir yechim ko'rinmayotgandir aqlingiz yetmayapti qayerdan yechim kelishligiga lekin bularda bari quruq gap olloh uchun qiyin narsani o'zi yo'q Noramizda bu narsaga guvoh bo'lgan odamlar bor birodarlar so'raylar. shunaqa ukalar bo'lsa so'raylar, qana bo'lgan oson bo'lganmi yo birdan shunaqa bo'lib qolganmisiz kim allohdan taqvo qilsa mushkulalardan chiqib ketadigan olloh taolo yo'lni ko'rsatadi va uni kutmagan joydan rizqini beradi endi mana taqvo qilish kim ayol tanlashda ollohdan taqvo qilgan bo'lsa olloh aza vajalla turmushida bu odamni baxtsiz qilmaydi kim farzandlarining tarbiyasida allohdan taqvo qilgan bo'lsa farzandlari bu otaga oq bo'lmaydi olloh yo'l ko'rsatadi kim moli dunyo topishlikda ollohdan taqvo qilsa olloh bu bandani nima bo'lishidan saqlaydi muflis bo'lishdan saqlaydi bizni tilda bankrot bo'lishdikdan chunki halol topgan halol sarflagan sadaqa zakotini bergan bu odam bankrot bo'lmaydi demak alloh taolodan taqvo qilarekanmiz hamma narsani o'rgatadi ftaqutaqvo qilinglar deyapti olloh taolo olloh o'zi o'rgatadi olloh o'zi o'rgatadi bu oyat haqida birodarlar soatlab gapirishimiz mumkin hamma ish alloh taoloni qo'lida bandalar ko'p narsani o'rgangan hayoti davomida odam alayhissalomdan boshlab shu kungacha juda ko'p narsani o'rgangan lekin mana shu o'rgangan narsalarni ichidagi eng afzali tavhid alloh taoloni yakka ekanligini bilishlik eng zo'r o'rgangan narsamiz mana shu birodarlar bilamizmi robbimiz yagonaligini demak alloh taolo ham katta ne'matini beribdi bizga allohning amrida mustaqim bo'lgan banda uni rizqi keng bo'ladi mo'l bo'ladi bu bu qoida qiyomatgacha keladigan har bitta mo'mini ustidagi haq va'dadir sharoit qanaqa bo'lmasin zamon qanaqa bo'lmasin har qanaqa to'siq bo'lmasin alloh taoloni aytgani bo'ladi birodarlar chunki bu ilohiy va'da va kutmagan joydan nima qiladi rizqini beradi demak Alloh subhanahu va taolo bilan qilinadigan muomala mana shu qoidaga asosan bo'lsa ishlarimiz hammasi yaxshi bo'ladi hadis qudusi. hadis qudusi Alloh taoloning aytgan so'zlari bu payg'ambarimiz sallallohu alayhi vassallamga ilhom suratida kelgan so'zlar agar alloh taoloni so'zi jabroil alayhissalom orqali jo'natgan bo'lsa bu qur'on oyati bo'ladi agar olloh taolo o'zini mana shu so'zlarni payg'ambarimizni bir ilhom suratida yuborgan bo'lsa jabroil alayhissalomni vositasisiz bu hadisi qudusiy deyiladi olloh taolo aytadi bandam sen men uchun men xohlaganday bo'lgin men ham sen uchun sen xohlagandek bo'laman senga nima foydali ekanini menga gapirma sen ham xohlaysan men ham xohlayman agar sen men xohlagan ishda işte, menga taslim bo'lsang sen istagan ishingda men senga kifoya qilaman men aytganda qabul deyapti qolgan ishingni meni zimmamga yuklab qo'y deyapti tushunarlimi de. tavakkal qilding bo'lmadinu desa sen olloh xohlaganday qilib bo'lmading shu ishni işte. tavakkaldan avval sababini ham qilish kerak edi ha ana sababni qilib turib tavakkal qil edi olloh aytganda qilib bo'lding shunda endi shu olloh nima qiladi shunda senga mushkullikni hal qilib berar edi davomini o'qiymiz agar men xohlagan ishda işte, menga taslim bo'lmasang sen xohlayotgan ishda işte, seni mashaqqatga solib qo'yaman so'ngra faqatgina men istagan narsa bo'ladi go'zalligini qarang bu hadis dus sen men aytgan işte, ishda men xohlagandaqa bo'l sen xohlagan ishda işte, men senga kifoya qilaman agar sen men xohlayotgan ishda men aytgandiqa bo'lmasang sen xohlayotgan ishingda seni mashaqqatga tiqib qo'yaman keyin kim aytgani bo'ladi baribir men aytganim bo'ladi deyapti demak allohga itoat qilish undan taqvo qilishga banda astodil bebog'lashlik kerak bo'ladi qo'lidan kelganicha sababini mehnatini qilib qo'yadi uyog'ini g'am qilmaydi alloh razzoq kutmagan joydan rizqini beraman deb va'da bergan buni isboti hayotda birodarlar to'liq yotibdi birodarlar mana shu variant bir musulmonga ishlab ikkinchisiga ishlamay qolmaydi mana shu variant bir musulmonga ishlab ikkinchisiga ishlamay qolmaydi qaranglar bu yerda olimga ishlaydi omiga ishlamaydi arabga ishlaydi ajamga ishlamaydi demayapti musulmonmi la ilaha illalloh muhammad rasululloh degan hammasiga bir xil ishlaydi endi biri zo'r biri xiro bo'lyaptimi bilingki bittasi Allohdan taqvo qilyapti endi agar taqvo qilmasa ish tekis ketayotgan bo'lsa bundan ehtiyot bo'lish kerak bitta ishni qiladigan ikkita usta ikkovi bir xil ishlaydi birini topganida baraka bor ikkinchisida baraka yo'q demak manau ollohdan taqvo qilyapti endi yani, umuman ollohdan taqvo qilmasa ham ish tekis ketyaptiyu desa buni ati nima edi istidroj edi ollohni eslatmasi kelganida ularga eslatma qilingan narsani unutganlaridan keyin hamma eshiklarni ochib tashladi shunday ko'tarib turib chopdi yerga deydi qaranglarda bir yil shunaqa gurkirab ketgan o'sha odam bir yilda moncha imorat solgan moncha moshina olgan vo wow, deydik qarasiz 2 yildan keyin yo'qda ikkita misol taqvo qilish ollohni o'ziga suyanish sababini qilish insonga nimalarni olib ok keladi kitni qornidagi yunus alayhisalom. yunus alayhissalomni alloh azza va jalla buyurdi kit yutib yubordi dengizga tashlashdi qavm kemadagilar shunda kit yutib tushib ketdi 150 tonnalik kit 50 tonna yoq, 50 tonna go'sh, 50 tonna suyak. bu kit shunaqa kattaki odam bolasi tikka tursa og'ziga kirib bemalol tikka turadi yutdi suv tagiga kirib ketdi bu kit bir ovqat yeganda 4 tonna ovqat yer ekan birodarlar uni rizqini yetkazayogan ollohni qudratiga qoyil qolaylik unaqa kitdan nechta Ha? unaqa kitdan nechta Asl bilan bizga o'xshagan şey, odamlar nechta shularni rizqini yetkazgan olloh mo'min bandasiga yolvorib duo qilsa alloh taolo payg'ambarimiz aytganlar albatta alloh taolo hayoli zot bandasi qo'lini ko'tarib yovorsa quruq qaytargani hayo qiladi deydi faqat bu banda qo'lini ko'tarayotganda taqvo qilib qo'ygan bo'lsin olloh aytganda yashab qo'ygan bo'lsin astaubila qorong'u zulmatlarda turib hech iloh yo'q magar o'zing bordirsan ey pokparvardigor darhaqiqat men o'z jonimga jabr qilguvchilardan bo'lib qoldim degan paytini eslang bas biz uning duosini mustajob qildik va uni g'am g'uzhadan qutqardik bu qissa birodarlar hayotdagi qonun mana shu qur'ondagi qissani alloh taolo hayotda ishlaydigan qonunga aylantirdi bu qonun qaysi zamon bo'lmasin qaysi yer bo'lmasin qaysi sharoit bo'lmasin albatta ishlaydi o'zi kitni qorniga kirib ketishiga sabab nima edi o'zini qilgan xatosi qavmini yunus alayhissalom ollohning iznisiz tashlab chiqib ketgan edi o'zini qilgan xatosi tufayli shu mushkulaga kirdi endi mushkuladan chiqib ketishlik ima bilan bo'ldi ollohni o'ziga duo qilishlik bilan yunus alayhissalomning qissasi hayotda ishlaydigan qonun birodarlar bas mo'minlarga mana shunday najot berurmiz mana shu yerda do'pini mana yerga qo'yib qo'yib turib o'ylanib ko'ringlarda birodarlar yunus alayhissalom baliqni qonida nima yechim bor u zotda masalan bir pроблеema bo'lib qolsa darrov nima qilamiz problemaga kirib qolsak pul kerak bo'lib qo olloh saqlasin nima qilamiz darrov kallamizga nima keladi kimga telefon qilsamekan telefon bor moshina bor yugurib borasiz ana akaga uchrasiz mana ukaga uchrasiz xullas variant bora kitni qordida turgan yunus alayhissalomni nima varianti bor shu yerda aytinglar hech qanday varianti yo'q yana qirq kun yotdi oladi xonada nimaga hazm bo'lib ketmadi olloh taolo ilohiy ta'limni beryapti olloh halok qilishini xohlaganida darrov o'lar edi lekin alloh taolo halok qilishini xohlamadi ta'lim berishni işte xohladi yunus alayhissalomga va siz bilan bizga siz bilan biz ham qilayotgan shunday bir ishlarimiz bo'lishi mumkin davno yo'q bo'lib ketishimiz kerak o'sha ishn kasofatiga lekin olloh taolo nima deydi agar odamlarni qilayotgan gunohlarini o'ntida jazosini bersak yer yuzida biron narsani qoldirmagan bo'lar edik ey odam bolasi ta gunoh qilsang bittasiga jazo beryapti senga robbing qolgani nima qilyapti iya nima asobakum min Nima musibat yetsa qo'ling tufayli yetadi o'zing qilgansan shu ishga shu baloni o'zing chaqirib olding yana Alloh nima qilyapti ko'p gunohlarni kechirib turadi deyapti yechim nima bo'ldi olloh tomonidan kelgan yechim yechim bo'ldi yechim qanaqa bo'ldi baliq olib chiqib chiqarib uboldi qonindan chiqarib tashladi kim aytgani bo'ldi olloh aytgani bo'ldi ikkinchi qissa sayidimiz moso alayhissalom va firavn payg'ambarlar qissasida o'tganmiz birodarlar 600 yuz mingga yaqin yahudiyni misrdan baytil mahdis tarafga qarab olib chiqib ketyapti Musa alayhissalom tunda firavn ruxsat berdi tong otgandan keyin qarasa Banu isroil chiqib ketdi kim bizni xizmatimizni qiladi o'sha davrdagi eng qudratli qo'shinini yig'dida Banu isroilni orqasidan quvib bordi Banu isroilni avvali dengizga borganida bu karvonni avvali bu karvonni oxiridagilar fir'avnning qo'shinini ko'rdi shunda innala mudrakun Musa innala mudrakun shunda mosoning hamrohlari aytishdi işte, albatta bizga endi yetib olishadi biz aniq tutildik chunki boshqa yo'l qolmadi oldida dengiz orqada qo'shin turibdi. inna sayahdin. Aniq ishonch bilan robbisiga suyanib turib moso alayhissalom aytdi yo'q albatta robbim men bilan albatta menga yo'l ko'rsatadi aytinglarchi bularda nima yechimi bor edi oldida hech qanaqa yechimi yo'q o'sha zamondagi eng qudratli qo'shin orqasidan kelib turibdi qirib tashlashlikka yoki qaytarib olib ketishlikka kim saqladi alloh taolo aytdi asoyini dengizga ur qissani davomini bilasizlar ular o'tib ketdi banu isroil firavn suv tagida qoldi Ye yechimni kim berdi yechimni olloh subhanva taolo berdi g'alabaga erishishlikka ya, imkoniyati nol akalar najot kelishligi hech qanday bir ishonch yo'q lekin nima bo'ldi yo'q robbim men bilan birga albatta yo'l ko'rsatadi dedi Aytdik-ku, oyat darsimizni Kim taqvo qilsa Alloh nima qilib beradi albatta yechimni beradi <laughs> rostgo'y bo'l ishonchli bo'l odamlarga yaxshilikni ravo ko'r harom yo'l bilan rizq topishni o'ylama chunki ollohni huzuridagi narsaga masiyat bilan yetilmaydi ollohning hayriyati barokotiga inson gunoh bilan yetolmaydi o'sha harom tijorat bilan katta pul topgan boyigan odamlar haromni tijoratiga kirishganligi uchun boyigani yo'q olloh uni rizqiga yozgani uchun boyidi agar halol narsani savdosi bilan shug'ullanganda ham boyir edi u bu bizni iymonimiz chunki o'sha harom ishga kirishganligi uchun boyidi desangiz xuddi shu harom ishni qilayotgan boshqalari boyimayaptiyu agar halol ishni qilganligi uchun ish yurishmayapti desangiz xuddi shu halol ishni qilib turib ish yurishayotganlar ham boru shuni tushuni olaylik shuni tushunib olaylik rizq alloh taoloni qo'lida kim allohdan qo'rqsa u zot uning uchun barcha g'am kulfatlardan chiqar yo'lni paydo qilur va uni o'zi kutmagan joydan rizqlantirur kim ollohga tavakkul qilsa bas ollohning o'zi unga yetarlidir olloh taoloning o'zi xohlagan ishi yetguchidir